7600 verirken biz hani. 7600? 7600 dolar. 8400 dolarga veri varamız. 12200 ge. Naht bulgayan bankayam beraman. 12200. Mexanika puliga. 2300 dollar bilan keladi. Afsona TV'dan telefon qilsa. Hop. 1000 dollar puli borga aka. 1000? 1600 dollar. Olib ketaveradi. Olib ketaveradi. 2150 dollar bo'lsa 4 million 957 ming so'mda. Oymoyiga. Aha. Mexanikani oxirgisini oldilar, to'g'rimi hoja aka? Xudoga shukr. Qayerga endi? Surxondaryo. Surxondaryo. Naqd pulga olaman desa ham 11400, bank orqali xarid qilaman desa ham 11400 dan. Afsona TV'dan kelaman deganlarga 1900 dollar bilan kelishadi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, albatta. Toshkentdamiz. Ko'pchilik qiziqyapti, kobalt narxlari oshyapti yoki jentra narxlari oshyapti. Shuning uchun aniq ma'lumotlar sizlarga berib o'taman. Damas olasizlarmi, kobalt olasizlarmi, trekker olasizlarmi yoki undan tashqari labo olasizlarmi? Hammasidan bor ekanlar. Bitta labolarimiz bor, damaslarimiz bor ekanlar. 1600 dollar bilan chiqmaydigan labolarimiz bor. Kobaltlarimiz, trekkerlarimiz bor ekanlar. Faqatgina sizlarga eng yaxshisidan, ishonarli aytilgan gapiga javob beradigan joylardan syomka qilyapman. Faqatgina sizlardan iltimos bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib kelsalaring, yangi videolarni sizlarga har doim ko'rsatib boramiz. Hammaga omad tilaymiz. Kelib Afsona TV'dan ko'rib kelyapman desangiz, albatta bonus yoki aksiya qilib beradi. Sog' bo'linglar akalar. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Assalomu alaykum musofirda yurgan akalar, ukalar, do'stlar, omonmisizlar? Mana bugun navbatdagi videomiz 15-iyulda olyapmiz. Navbatdagi mashinalarimiz obzori, mashinalarimizning narx-navolari va bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga grafiklarimiz bo'yicha ma'lumot berib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Bemalol kelaveradi. Bemalol mana avtosalonimizga har kuni soat 9 dan 9:10 gacha shu yerdamiz. Xudo xohlasa kelishaveradi. Mashinalarimiz bor. Bugun ertalab trailerlarimiz, mashinalar keldi. Xudo xohlasa yurgan, yurmagan mashinalar hammasidan bor. Pulga yarashasini xarid qilib ketaveramiz. Xudo xohlasa aka bizni kuzatish davom etsa, yangi zo'r yangiliklar qo'yib boramiz aka. Bo'lardi. Keling bo'lsa, hozirgi momentda juda ham ushi kamayib ketyapti turgan kobalt haqida gaplashamiz aka. Bo'ldi akajon, kobaltdan boshlaymizmi? Xabaringiz bor. Kobaltlardan narx-navolari ozgina qo'shilib qoldi. Ha, kobaltga ham qo'shildi. Kobaltlarga ham ozgina narx-navolar qo'shilib qoldi. 2024. 5 probek avtomatlarimiz. Kantinani hisob qo'yishdi, boya tushirdik. Evakuatordan bu tomonda yana bor. Mana bu tomonlarda ham bor aka. Bu taraflarda ham bor aka. Bor. Serob. Serob. Endi bu yerda sotilganlari ham bor aka. Kobaltga hozirgi kunda bilasiz, talab juda ham yuqori. Qaysi biridan boshlaymiz? 5 probek kobaltdan boshlaymizmi aka? Albatta. 2024 avezlari bor kobaltlar. Mana aka. 2024. Narxlari 13 ming bo'lib qoldi aka. Naqd 13 ming bo'ldi. Naqdga ham, bankka ham 13 mingdan beramiz. Agar bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimiz bo'lsa, boshlang'ich to'lov 3100 dollar. Oymoy to'lov 5 million 225 mingdan oxiranglari. Shunda aka, bu hozir qancha qo'shilgan bo'ladi? 200 qo'shilgan bo'ladi? 200 dollardan qo'shildi. 200 dollardan qo'shildi, boshlang'ich to'lovlaridan qo'shilib qoldi. Avtomat 20 to. Har doimgidek aytganimdek, 5 probek kobaltlarga polik 20 litr benzin, faqat 5 probek kobaltlarga bank orqali olganlar. Bank orqali olganlarga bonus aka. Naqd pulga xarid qilgan yurtdoshlarimizga emas aka. Bemalol kelib nima qilishaveradi? Mana bular sotilgan. Tomoni sotilgan aka. Bemalol kelishaveradi. Hozir oq rangi bo'yicha ma'lumot berdik. Agar narx-navolar bugungi holat bo'yicha mana shu holatda kobaltlarimiz yurmaganlaridan 6 ta bor. Mashina narx-navo bo'yicha beramiz. Narxi oshib ketib qolsa ham o'zi ham aytamiz. Narxi tushiriladi, albatta aka. Bemalol yurtdoshlarimiz aloqaga chiqsin, chiroyli qilib beramiz. Qarang, bu oqlarni mexanikasi ham bormi aka? Mexanik ham qolmadi aka, oxirini 12200 ga berdim. Oxiringisini mexanikani 12200 ga berdim. Narxga 12100 dan e'lon qilgandik, kecha 12100 ga berdik. Nimami? Yana keladimi aka? Mexanikamizda agar yangilik bo'lib qolsa, video davomida yoki call centerga bog'lanib tursa, obязательно yetkazamiz aka. Hozircha qo'limda qolmadi, realni aka. O'zingizda qolmadi. Qolmadi, hozirgi qolmadi. Bularimizchi? Mana endi 5 probek guyum qora rangliklar. Aka mashina kelyapti. Xo'p. Guyum va qora ranglarimiz. Guyum ranglarimiz 12800 dollardan bo'lib qoldi. Boshlang'ich to'lov 2900 dollar bilan kelishadi, 5 million 225 mingdan. Qorasi ham guyum, agar G2-imiz hozir qolmadi bo'lsa, ular ham xuddi shu narxda aka. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Faqat oqini narxi boshqa ekanda. Oqini narxi 200 dollar qimmat bo'lyapti hozirgi kunda bizda. Endi qolgan joylarda
surishtirib ko'ring. Surishtirib bemalol kelib ko'rishaveradi. Bank orqali xarid qilaman desa, ana bank orqali $2,900, oqi $3,100. 20 litr benzin, polik bonusga, bes probek kobaltlarga, yurgan mashinalarga emas. Mana endi 12-simiz aka. 12-siz. 2020 tor, 5-chi paysi. Oldilari qilingan. Kraskalari toza aka. Buni tayyor mashina aka. 6-chi pozitsiyami bu aka? 5-chi pozitsiya. 5 a. Propani ham bor aka. Ha, propani ham bor kam. Propani ham bor kam. Mana aka. Propani ham qo'yib qo'yilibdi. Propanlari ham tayyor. Tayyor zapaskasi turibdi. Bankrat kuluchlari bilan. Tayyor 12-si avtomat 5-chi pozitsiya 24. Aha. Yili. Qancha qilib beramiz endi aka buni? Bunimizni 12 avtomat premier $14,800. Bank orqali xarid qilaman desa $2,650 bilan kelishadi. $6,420,000-dan. 24 18000 yurgan kraskasi toza, propanlari bor, tayyor mashina. Salondan ancha arzon aka. Rasxod yo'q olganda. Rasxod yo'q aka, 5-chi paysi. Oldingizdan keyin metan qo'yishingiz kerak. Yuklari bor. Qo'yishingiz kerak. Lekin bunda tayyor. Tayyor. Mana aka, naqd pulga qancha aka bu? 14800 naqdga ham, bankka ham. Hamma mashinamiz naqdga ham, bankka ham bir xilda narxlanadi. Bemalol kelishaveradi. Kobaltimiz chi aka? Kobaltimiz 22 75000 yurgan metan gazi bor. Aha. Kraskasi toza aka. Kraska toza. Mana aka, tayyor mashina xohlagan yurtdoshlarimizga. Tayyor avtomat. Rangi GK2. Mashinamizni tan narxi $11,400. Aha. Boshlang'ich to'lov $2,550, oyma-oy $4,776 so'mdan bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Kraskasi chi? Kraskasi toza. Toza. Mhm. Naqd pulga olaman desa qancha qilib beramiz aka? Naqd pulga olaman desa ham 11,400. Bank orqali xarid qilaman desa 11,400dan. Ikkovga ham bir xil. Bir xilda aka bizda. Xo'p. Kelishaveradi. Rabochiy so'raganlarga mana rabochiylar, yangilar deshtilar, yangilarni ham aytib o'tdik. Endi hali bank orqali bilsiz, firma orqali sotiladi. Firma orqali sotilgandan keyin ozgina nimamiz bor. Foydalarimiz bor, foyda qilmaymiz. Bas bu 22-yil. 22. 56,000 yurgan adashmasam. Ha, chixoli polilari bo'lgan ekan. Mana probegini anig'ini ko'rib qo'yaylik aka. Aha. 56953 km. 56000 shunaqa ekan. Barigacha bor ekan aka buni. Metani Kuja, Sidina, tellatmay do'qon chixol ekan. Yoqilg'i nima bunda? Metanmi? Metan. Yoki propanmi ekan? Propanga o'xshayapti. Mana. Propan ekan aka. Ko'pchilik propanda yuradi-yu aka. Propani bor aka. Tortadi-da. Mashinalarimiz yangi keldi aka. Propani bor. Mashinamiz tan narxi $10,900. 4-chi paketlikni. Ha. Oldi kapot, orqa bagajda petno bor. Oldi kapot bilan orqa bagajda petno bor. Call centerga bog'lanishsa, bu bo'yicha yana ma'lumot beramiz. Kelib xohlagan ustalarda bir qator tekshirtirib, ko'rsatib olishaveradi. Biz o'zimiz uchun probeklarini, mana to'rt yumshoq valonlari bor. Kraskalarni ko'rsatib olganmiz. Mana bugun yomg'irda trailerda kelgancha hali tayyorlashga ham ulgurganimiz yo'q. Agar bu mashinamizni xarid qilaman deysa, $2,150 bilan kelishadi. Oyma-oy $4,776,000-dan. Oyma-oyiga. Hamma grafikimiz 5 yilga ketyapti aka. Agar ozroq yilga olaman desa, boshlanish to'lovi ham arzon bo'ladi. 3 yillik bo'ldingiz, ha? Ha, ha. Mana aka yumshoq balonlari $2,150ga tayyor mashina aka. $2,150. Propanlari bor. Tayyor mashina aka. Zapaskasi yo'q, aytib qo'y. Xolasiz, oldidagi, xolasiz, orqadagi. Yoki Nexus 3 ham bor, ha? Mana Nexus 3 aka. Tonirovka ruxsatnomasi yo'q, 22-yil. Ha, hozirmi ruxsat yo'q buni? Tonirovka ruxsatnomasi tugagan. Endi hali to'liq ma'lumot berib borsak, olayotgan kimdirlar zakolat tashab beradi aka. Metani bor. Kalinkasida petnosi bor. Aha. Yurgani 42,000. Mashinamiz tan narxi $10,900. $10,900. Xohlasa Nexus 3 olsin, xohlasa Cobalt olsin. Avtomat monitorlari bor. Tayyor mashina. Gazi ham bor aka. Gazi ham bor. Mana. Balonlari bor aka, yumshoqqina. Zadni kameralari bor, video kameralari bor. Mana metanagan aka. Metani ham bor aka. Zapaskasi ham bor shekilla. Hamma narsasi bor. Zapaskasi bor aka mana. Changlari bilan turibdi. Tushunmagan ham shekilla mo'jalda. Next uchun qancha beramiz aka? $10,900. Aha. 22 42000 yurgan. Boshlanish to'lovi $2,400. Oyma-oy to'lovi $4,592,000 so'mdan 5 yilga kelib xarid qilishlari mumkin. Bu xohlovchilar uchun. Xohlovchilar uchun. Majburiy emas. Majburiy emas. Naqd pulga ham xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga. Aha. Naqd pulga ham aytyapmiz.
10x ikinci payısı. İkinci payısı 10x mi? Ha ne ki? Ben ette yarakı var, labo oyda. Labo oyda. Kör yapsın da. 39 bin yürüyen. Ha, maşın 39 bin yürüyen. Balonları var, bana maşınlarım bir kit buyuştu. Propellerleri var. Propellerim var. Hazır balları getirdiniz. Mekanikanın hakırgısını aldılar, doğru mu hocam ki? Kudaha şükür. Hayır geldi? Surxondaryo. Surxondaryo. Cafer vardı. Neç bir başlangıç verdiniz? 41 milyon. 41 milyon. Maşınları şu yerde. Hazır bana hocam evle. İttala neçede geliyordunuz? İttala 9'da geliyordunuz. İşler bitti. Var, kudaha şükür işler bitti. Hangi tövlediniz başı? 41 milyon. 41 milyon tövlediniz. Numaralarım şu yerden buldu. Hamas bitti. Çıralı buldu. Hangi paçkaya geldi ha? Hayırlarga obora ortiqcha yugur yugur. Yo'q. Faqat o'tirdik. Habet, Habetdan qilib berishdimi? Habet, yeb ichib o'tirdik. Yo Alloh rozi. Qizlar qarashdi choy polarga. Bo'lmasa-chi. E, boringizga shukr. Rozi bo'ling. Biz rozi. Rozi bo'ling. Mashinalari mana orqada salqida turibdi aka. Hozir mana kuzatib boramiz. Bulalash. Mayli, sog' bo'lmiz. Yaxshiligiga haydin, doda. Ha, bo'ldi, rahmat. Xudo xolasa. Mana azobunachilar. Xo'p, buni qancha qilib beramiz endi aka? Bu 12-imiz 2020. Aha. 341 ming kilometr mexanika korobkasi. Ha. Ikkinchi payssasi aka. Mexanika, lekin monitori bor ekan-a. Nexon X degan so'ragan yurtdoshlarimizga 11700 dollar aka. 2000 dollar bilan kelishaversin 5225 mingdan. Aka 2000 bilan kelaveradi. Afsona TV'dan 1900 ga kelsin. 1900 bilan. Afsona TV'dan. Aha. Aka hech qatta e'lon qo'yganim yo'q. Albatta. 1900 bilan Afsona TV'dan kelyapman desam, mana shu 12 simni qilib beraman aka. Aybini aytdim, laboyda yorug'i bor. Ozgina, o'sha tizilgan joyi bor ekan. Aha. Qolgan joyi yaxshi aka. Bexijolat kraskasi 100% toza, mana balonlari. Yangi. Yangi. Bexijolat kelib ko'rsatib, o'zlari uchun maqvol olishaveradi aka. Propani ham bor. Propani ham bor, kamiga. Kamiga propani ham bor aka. Mana. Endi haliga qiziqda. Albatta. Ochib ko'rsataylik. Tayyor, komplekt bo'ladi-da shunday. Mashinani bugun olib keldim aka. Ha. Poliklari bagajda turibdi. Mana hamma yo'g'i ketadi. Propani bor ekan. Agar ishda zapaskasi bo'lsa, dagaz kluchi bo'lsa berib yuboramiz, bo'lmasa yo'q ekan. Damkiratib turibdi. Baloni ham bo'lsa kerak aka. Zapaska baloni bor. A, bormi? Bor. Topib beramiz, buniki bor. Beramiz-a uni ham. Buniki bor. Mana 12-simiz 11700 dollarga. Afsona TV'dan kelaman deganlarga 1900 dollar bilan kelishadi 5225 mingdan. Oymoyiga. Oymoyiga. Tagida aka, o propan kuydigan joy. Propan kuydigan joylari mana kraskalari toza aka. Stalnoyimiz sotildi. Bu qancha bilan ketdi aka? 2450ga. 23-yil gazi bor. Gazi bor. Ha, bu yerdagi mashinalar chiqib ketdi. Uju sotilib bo'pti shekilli aka. Ha, mexanikamizni o'tkazib bar qo'ygandik. Aha. Sotildi. Qashqadaryodan yurtdoshimiz kelib, mana nomerlari taqilgan. Tayyor. Mana sotilibdi. Mexanikani oxirgisini Hoji bobo bilan hozir gaplashdingiz. Ha. Olib ketishyapti. Mana polik bilan benzin, mana nomer podstavkalarni taqib chiroyli qilib kuzatib boryapmiz. Surxondaryoga xudo xolasa chiroyli bo'lib ketadilar. Mana poliklarni olib kelib solib beryapti aka. Haliga videoda emas. Amalda har bitta mashina 5 probek kobaltlarga nima qilib benzinlarini ham polik, a? Polik. Hal qilib chiroyli qilib yuborishadi. Islom aka bu tomonda yana mana probekli mashinalar, Gentra ismi, Monza ismi, Damas, Labo hammasidan bor. Ha, bu tarafda? Bu tomonda. Boshlaymiz bir boshla. Boshladik bo'lmasa aka. O'zim ham adashib qolyapman mashinalar bir xilligiga. Xo'p, bunisi mexanikami deyman? Luk yo'q avtomatikana. Bu mexanika. Mexanikami? Aka, mashinani turishdan nechinchi yilda bo'ylaysiz? Bitta baho beringchi aka, mana bozor ichida yurgan odamsiz. Men yangi deb o'ylayman buni to'g'risi aka. Aka 2017-yil 273 ming yurgan. Zapaska baloni tushmagan. Orqadadi? Ha. Hali tushmagan zapaska. Zapaska baloni hali tushmagan. Bundan boshlaylik, bundan davom ettiramiz. Bo'lardi aka. 20-yil 140 ming yurgan. 140 ming yurgan 2020. Aha. Mana ko'ringlar. Tinilgan joyi ham yo'q-ku aka buni, ha? Mana. Eshigida petnosi bor. Kelsa ko'rsatib, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Metallari bor. Eshigida petno bor. To'rt yumshoq baloni bor. Oq jentrani ikkinchisi oldida, Malibu bari bor. Yana bitta. Qani? Chaqiringlar. Temir metan ekan. Temir metan. Mana. Buni qancha bilan chiqarib berasiz aka? Zadning kameralari bor ekan. Zadning kamera, metallari bor. Yurgani 140 ming yurgan, 11300 dollar tan narxi. 2150 dollar bilan kelishadi. Hamma xarajati ichida, oy-moy to'lovi 2150 dollar bo'lsa 4 million 957 ming so'mda. Oy-moyiga. Aha.
Mana tayyor pulilar bilan. Ni ko'rib yubor, nariga jentlarni qatta ekan, uni qo'yib yuboramiz. Agar bo'lmasa, Sobir olib kelsin. Mana akalar. Bu mexanika aka. Bu mexanika 2017-yil aka. Yurgani ham. Ochib ko'ring aka ichini. Tesla monitor. Yurgani 273 ming. Kraskasi bir tomonda qirilganiga sepilgan aka. Bu tarafga ekan-a? Ichlariga o'tmagan. Bagajini ochang aka. Xo'sh. Mana akalar. Bagajini ham ochib yuboring. Konditsionerlarigacha borgan akalar. Konditsioner yo'q, hamma yo'q ishlayapti aka. Mana. Multirol qo'yib qo'yibdi aka, ha? Mana aka. Metallari. Metani bor. Bir qo'lli mashina ekan aka. Zapaskalari bor. 2017-yil Gentramiz. $8,400 berib yuboramiz. 8400 ga. 8400 ga bir tomoni qirilganiga sepilgan aka. 17. 17. Kimdan-kim? Xohlovchilar bank orqali xarid qilaman desa $1,600 bilan kelishadi. 3 yilga $4,984,000 dan xarid qilishaveradi aka. Qancha bilan dedingiz? 1000? $1,600. Olib ketaveradi. Olib ketaveradi. Hamma xarajat ichida hech qanaqa ortiqcha to'lovlar, ortiqcha nimalar yo'q. Yugur-yugur yo'q aka. Yo'q. Shu yerda hamma ish bitadi. Xudo xohlasa chiroyli qilib bitkazib berish. Narqa ekan aka. Ani qidirganingizda labbi topilmaydi. Topilmaydi aka. Masa qidirdingiz? Mana 8400 ga aka, bir qo'lli mashina. 8400 aka, ko'ringlar. Yangi, pashti. Pultlari ham bor. Pultlari ham bor aka. Aka mana monza xohlovchilar uchun. Aha. Monzalarimiz qaralab olishaveradi. Qora, oq. Aka, uchalasi ham probekli mashina. Aha. Narxida, bosib o'tgan masofasida farqi bor xolos. Misol, qaysi turni arzon olgan bo'lsa, arzon qo'yganmiz. Lo ochiq aka. Ha, ochiq. 23 ekan bu aka. 1.5 atmosferni. 1.5 atmosferni. Yurgani 50 ming. Propanlari bor aka, bagajini ochib ko'rsating. Propani ham bormi? Propani bor. Kraskasi toza. Komplekt. Komplekt. Aybi mana shu tosh domiga oldilar bu uyga tosh tegan aka. Mana propan aka, propan. Tonirovka ruxsatnomasi tugagan. Propani ko'rsatdingiz. Orqa zadnik kameralari bor. Zadnik kameralari bor, probar bor. 5. Zapaska baloni yo'q. Zapaskasi yo'q ekan. Ha. Mashinistami? Sensorlarigacha ishlaydi. Hamma yo'g'i ishlaydi. Monza. Bosib o'tgan masofasi 50 ming, rangi oq, kraskasi toza. Mashinamiz tan narxi $16,700 propanlari bilan. Kimdan-kim bank orqali xarid qilaman desa $3,250 bilan kelishadi. 7,37 million dan 5 yilga bemalol kelib xarid qilishaveradi. Buni. Endi ko'proq to'lov qilsa ko'proq chiqadi. Qancha ko'p to'lov qilsa o'shancha oylik to'lov pastroq chiqaveradi aka. Biz endi ma'lumot berib boryapmiz naqdga ham, bankga ham. Gentramiz 8400, Daryo Lukli Gentram yigimamiz 11300, Monzamiz 16700. Bu ha? Bu chi? Mana keyingi Monzamiz. Qorasidan. Qorasidan. 2023-yil. 23mi bu? Bosib o'tgan masofasi 26000. Mana. Propanlari bor buni ham aka. Unda ham propan bormi? Propan bor. Mana zapaska. Propan mana aka. Mana zapaska baloni. Propani kalbasa deydimi, nima deydi? Ha. Propani shunda. Bunimizning tan narxi, aha, $17,100. Kraskalari hammasini ikki toza. Toza. Bosib o'tgan masofasida farq bor xolos. Aha. Propani bor. $3,650 bilan kelishadi, $7,037,000 dan. Bu. Bunisi. Qora 26000 yurgani. Ma'qul kelganini olib ketaverasizlar aka. Kimgadir? Oq, xolasiz qora. Oq, qora. Mana yana bittasi. Qorasi. Buni masofasi bosib o'tgan masofasi 44000. 44000 bu. Kecha ko'proq yurganmi bu? Endi 44000 sal ko'proq yurgan. Ularga nisbatan. Ularga nariga o'rtadagi qoraga nisbatan. Mana akalar ko'ringlar. Avtomat. Mashina ishga tayyor akalar. Buni ham propani bor aka mana. Propanmi tagida? Bu ham propan. Mana mana bitta propan. Bagajda propani bor, zapaskalari bor akalar. 44000 yurgan. Kraska toza, 44000 yurgan. $16,900 dan. $16,900 dan mana tanlab olaverasizlar. Monza. Monza. 23 ha bu. 23. 7,37,000 so'mdan. 7,37,000 so'mdan. 7,37,000 so'mdan. Bular yangimi aka, bular Gentralar? Bu Gentramiz yangi. Aka, nima deb o'ylaysiz? Narx o'tgan safar syomka qilganimizda narxi 15000 mi? 14000 qanchadan qo'yib bergandingiz? 15000 dan qo'yib bergandik. Endi hozir narx orada keyin 15500 dan ham qo'ydik. Mana bugungi kelib aka, mexanikalar 12200 dan qo'ygandik. Hop. Bugungi kelib mexanikamiz $13,000. Aha.
Agar kimda-kim bank orqali xarid qilaman deysa, 2023 mexanika korobka, qora ranglarimiz. Yangi bu aka. Qancha qilib berasiz aka? Centramizni prayrisi hozir boshda issig'ida tushib beramiz. Nima chiqishi chiqarilmayapti aka. Bungacha o'sha qorani tanlab nima qilib tursak, qora, lyukli yevro variant. Yevro. Mashinamiz tan narxi $16,000. Buni? $16,000 bo'libdi. Avtomat korobka. $4,550 bilan kelishadi. $6,022 dan. Oylik to'lovlar. Oldiga olib kelish u. Mana akalar. 6 million. Siz mana bu, xohlasiz mexanika. Bu avtomat korobka, lyukli. Faqat magnitofoni yo'q, yevro variant. $16,000. $4,550 bilan kelishadi 6,022,000 so'mdan. Endi mexanikamiz bo'yicha ma'lumot bersak, bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga. Mashinamiz tan narxi $13,000. Xo'p. Boshlang'ich to'lovi $3,500. $3,550. 5,041,000 so'mdan. Mexanikasi. Mexanikasi. Undan arzonroq. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Xohlasangiz avtomat akalar, xohlasalar mexanika mana yangi. Bu ham 23 aka. Aka kelsa yurtdoshlarimiz pullariga mos hamyonbob mashinalarimiz mana kelib tanishtirib o'tyapti. Rabochilar har kuni yangilari kelyapti. O'zingiz savdoda ko'rdingiz. Hamma qidirib yurgan mashinasini xudo xohlasa topib olib ketadi. Nasb rizqi qo'shilgan bo'lsa. Rizq har doim Allohdan. Shuni bitta arzon qilib berasizmi aka? Damasdimi? Damas pul topar mashinamizni mana bo'lmasam aka. Kraskalari toza, 215 ming, 11 ming yurgan. Yili 18. 18. 4 yilga Damasimiz. Ko'rilgan. Aka, Afsona TV'dan telefon qilsa, hop, $1,000 puli borga aka, bank qilib beraman. $1,000 puli borga. $1,000 puli borga, 4 yilga $2,961,000 dan. Ana akalar. Hozir naqd pul yoshingizdan $500 hujjat qilasiz hozir kunda. Balolar ham yangi ekan aka. Mana Damas aka. Mana. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Metani bor. Tayyor mashina. Faqat yurgan 210 ming yurgan ekan, ha? Mingan ekanda aka ham. Ha endi Damaslar O'zbekistonda xizmat qiladi-yu aka faqat. Pul topadigan mashina deysiz. Pul topadigan mashina. Oilaviy. Maza qilib xizmatini qiladi. Damasimiz. Labomiz ham tayyor, mana aka siz juda ham Afsona TV'da bu laboga, gruzovoylarga qiziqadiganlar juda ko'p, to'g'rimi aka? 24 5 probek. Bu chexol, radnoy mi aka? Chexol, rol chexol. Aka mana tunuka, metan. Bosib o'tgan masofasi 1300 km xolos. Xo'p. $8,400. Naqd pulga hozirgi kunda 8000 sotilyaptimi? $300 qo'yasiz. 3 millionga tunukasini qildirasiz. Poli, moli, hamma yo'q bo'lib. 8400 ga bemalol kelib, naqdga ham, bankga ham xarid qilishlari mumkin aka. Gazlari bilan $2,550 boshlang'ich to'lov, oyma-oy $3,354,000 dan. Oyma-oyiga. Bemalol kelib xarid qilishaveradi. Tayyor kompleg akalar, metani bor, tunkalari qoplangan, polilari bo'lgan. Bir so'm rasxod qilmaysizlar buni ham. Yangi olganingizda ham baribir rasxod qilasiz. Buni yurgani qancha? Damas. Damazimizni qancha qilib berasiz aka? 5 probek, $8,100 dan. Nolopka bu, ha? Nolopka. 8100 mi? Aha. $2,150 bilan kelishadi. Aha. Oyma-oy to'lovi $3,353,000 dan. Oyma-oyiga. Bemalol kelib, mana style variant. Damaslar yana yo'lda kelyapti aka, trailerda. Yana kelyapti? Kelyapti. Kelib xarid qilishlari mumkin. Xo'p, naqd pulga qancha qilib beraman dedingiz? $8,100 dan. $8,100. Pachka Damas aka, xolos. Pachka Damas, kelishaveradi. Kelaverasiz, xolosizlar. $1,000 bilan Damas ham bor mana. Uni ham aytib o'tdik. Bu nima siz aka? Tracker. Trackerimiz. Aha. 2019-yil metan gazi bor. 2019 metan gazi bor. 135 ming yurgan kraskasi toza. Kraska toza. Emalar ko'rsatsangiz bo'ladi aka. Rullan ko'ringlar, motoru. Faqatgina bunda akalar lyuk yo'q xolos. Lyuk yo'q, metani ham bor aka. Metani ham bor. Kamiga. $13,000. Ha, narxi? Narxi $13,000. Aka, mana shu yerdan esiz, mana ochiladi. Ha. Mana aka. Mana. Odnoshkasi ham bor ekan aka. Kraskasi toza aka. Kraska toza. Sizning nolari ham tiniq ekan. Hali metani bor ekan mana. Mana aka, metallari bilan. Metani bor. Metani. Qancha qilib berasiz endi aka? $13,000 aka. Naqqa? Ha, aybi mana mana shu yerda aka. Aybini aytib qo'yish kerak-da. Shu yerda.
19 metalli boy kreskasi toza qora trekkerimiz boshlang'ich to'lovi $2,300 bilan keladi. Oy-moy to'lovi 5,710,000 so'mdan 5 yilga kelib xarid qilishlari mumkin. 19 kreskalar toza. Boshiga qancha dedingiz buni aka? $2,300. $2,300 ga trekker akalar mana. Mana normal akalarimiz bo'lsa, afsonadan ko'rdingiz chiqib o'rasizlar mana. Tayyor, metallarigacha bor ekan. Komplekt mashina. Buchi bu. Bu Gentra. Gentra. Kapot bilan krilosda petnosi bor. Aha. Malibu barlari bor ekan. 20-yil Malibu barlari bor. Malibu rol. Propani bor. Deb shunday birta gaplashib olay. Ho, donar aka. Propani bor, optra stoplari bor, kraska oldi kapot krilosda petnolari borki, ichiga o'tmagan ko'rishish mumkin. Mana propani aka. Propani bor aka. Tapaska baloni buni ham yo'q aka. Oldin aytib ketaveray video davomida. Lekin salonni boplagan ekan aka. Mana tayyor mashina xohlaganlarga aka. Xudo xohlasa bu mashinamiz ham aka $2,150 bilan kelishadi. 4 million 957 mingdan 5 yilga kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Ana Gentra-ni? Gentra aka, gazlari bor. Adashmasam shu Kirillos bilan nimasida petnosi bor. Ha, Kirillodan xolos. Ha, kelsa bolalar batafsil tushuntirib berishadi Kirillo bilan kapotda. Ha. Yumshoq balonlari bor. Tan narxi qancha buni aka? 11300. 11300 68 ming yurgan. Gentramiz akalar mana. Malibu bar, Malibu rol, xullas yumshoq balonlarga chiqib qo'yilgan. Malibu bu multi rolda. Aha. Bar ham shu. Bar Malibu dikilgan. Mana. Xo'p, nimalar tablolar terilgan. Tablolargacha terib qo'yibdi aka, lekin boplabdi. Poliga ham bor ekan. Poliklari bor, tayyor. Qani aka? Mana akalar kelaverasizlar. Aka-uka avtoga tashrif buyurishadi aka. Bemalol. Ichkarida ham bor mashinalar. Salondagi mashinalar bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsak, Zeus Cobalt emas. Bu ha? Aha, 2000. Xo'p, 24. 24 yangi. Yangi. Toza. Toza. Kecha adashmasam, qayerdadir $12,600 ko'rdim-da aka. Buni-ya? Avtomatda. 12200 ga. Naqd pulga ham bankka ham beraman. 12200. Mexanika puliga. Mexanikani puliga. $12,200 ga akalar. $2,800 bilan kelishadi. Oy-moy 4,872,000 dan aka. Ana. Yangi pachka. Mexanikani puliga avtomat Zeus rangli Cobalt. Pachka. Mana ko'rasizlar. Hammasidan bor akalar. Bu taraflarimizda Spark ham bor ekan aka. Sparkimiz ham bor. Spark bor. Bu Monza 12. Yo 12 sa bu. Bu ham mexanika 3-chi paytsiz aka. Hop. 2023 16000 yurgan. Aha. Propanlari bor, kraskalari toza. Ha, kraskasi toza. Tarigi 2-chi payis edi, 3-chi payisasi. 3. Bosib o'tgan masofasi kamroq. Boshlamiz tan narxi $12,200, boshlanish to'lovi $2,350, oy-moy 5,225 ming. Mana zapaska balon, propani bor ekan. O'zini chixollari haligi mashinadan o'zidan chiqqan narsalar o'zi bilan ketadi aka. Bemalol olib ketaveradi mana qora. Qancha bilan chiqadi dedingiz aka? $2,350 bilan kelishadi. Mexanika 5,225,000 dan. Oymoyiga. Oymoyiga. Xolasi 3 yilga oladi. Xolasi 3 yilga. Xolasi 5 yilga. 5 yilga. Mana Labo. Labo deyman, Damas. Damas. Yorqin rang sevadiganlar uchun deydimi? Albatta. Ha aka. $7,700. Naqqa. Naqdga ham, bankka ham. $7,700. Ye aka, 7600 qilib berar ekanmiz mana. 7600? $7,600. Afsonadan chiqsa 7600. Afsonadan chiqsa $7,600, boshlanish to'lovi $1,550. $1,550. Oy-moy to'lovi 3,354,000 dan. Cobalt'dan boshqa har bitta Gentra, Labo, Damaslarimiz sotilsa, har bitta bes probeklariga polik bonus yurgan mashinalarga emas aka. Bank orqali olganlarga. Bank orqali olganlarga. Mana akalar, buni ham ko'ringlar, mana faqat rangi shunaqa xolos. Mana bes probek. Bir xil. $7,600 deyapti akalar, mana ko'ringlar. Yangi pochka. Mana $1,550 bilan kelishadi. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Oy-moy to'lov 3,354,000 dan. Sparkimizchi? Sparkimiz 2022-yil kraskalari toza. Aha. 4 yumshoq baloni bor. Bosib o'tgan masofasi 26000 yoki 23000. Ochsa ko'rinadimi? 25414. Avtomat akalar mana. Ko'ringlar akalar. Tayyor.
Xarid qilib o'rasizlar bemalol. 10 ming dollar boshlanmas tan narxi. Boshlanish to'lovi 2 ming dollar, oy-moy 4 million 238 mingdan. 10 ming dollar-a bu? Da. Nima deganda bu, aka? Yangi deb pashdi aka, spaklar kami hozir kundagi. Ha-ha. Har bitta mashinaning o'zining xaridori bor aka. Xudo xolasa mashina. Haliga nechiga sotildi? 10 ming. U ham 10 mingga sotildi. 10 mingga sotildi. Qora. Qora. Xo'p, labo tanishtirib o'tdik. Labomiz bunimiz 5 probek 0. 0. Endi laboda metalligini tanishtirdik. Bu 0 bo'yicha ma'lumot bersangiz 8100 dollar. Aha. Men 8000 dollar ham qilib beramiz aka. 8000 dollar. Labolarda. Naqd pulga. Naqd pulga ham, bankka ham. Mhm. Oymoy to'lov, boshlang'ich to'lov 2200 dollar, oymoy 3 million 130 mingdan. Oymoyiga. Kelishaveradi aka. Xohlasa bu benzinda metan qo'yib olasiz, tunka qoplaysiz. Endi nolovkasidan olaman deganlar bo'lsa, yo'q, menga tayyori keladisa, nariga boraman. U ham nolovka. U ham nolovka. Tayyor. U komplektku metallari bor uni tunkalar qoplangan. Qora kobaltlar bo'yicha ma'lumot berdi. 12800 dan boshlang'ich 2900 dollar, oymoy 5225 mingdan. Ha. Mana hali qora bayrimiz ham turibdi aka. Mana. 9 km. 9 km yurgan ekan. Yangi ekan aka bu. Esprobek 24lar. Ya baragilar, masalan 50 km ham yuradi-ku. 9 km metr. 50 km yurgan ham. Bunda tushgan ekanda, ha? Trailerdan to'g'ri shetga kelyapti aka. Ha. Bucha aka. 23 9200 km yurgan. Aha. Kapotida petnosi bor, Amerikan koptura, polni shumka, yanvargacha kurgoy tonirovka ruxsatnomasi bor. Yanvargacha. Yanvargacha. Gentramizning mosh tan narxi 14600 dollar. Boshlang'ich to'lov 3200 dollar, oymoy 6 million 22 ming so'mdan kelib xarid qilishlari mumkin. Xo'p, aka qarang, mana videoda ham mashina tanishtirib o'tdik. Bu videomizda narxi qaysi kungacha nima bo'ladi aka? Narxlar qanaqadir o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, sraz yangi videolar ishlaymiz, o'sha bo'yicha e'lon qilamiz. Xabaringiz bor, hozirgi kunda kobaltlarda narxnavolar o'siyapti. Kobalt jentra narxi. Kobalt jentralar o'siyapti. Agar qanaqa balantroq olsak, balantroq sotamiz. Arzon olsak, arzon sotamiz. Har doim aka. Xudo xohlasa hozirgi nimalarimiz keyingi videogacha xudo xohlasa amal qiladi. Hamma misol. Ha, qaysi salonimiz nomidan nima qildilar? Call centerlarga bog'lanishsa har doim e'lon qilib boramiz aka. Video oxirida nima deya olasiz aka? Videoda oxirida hammani omadini bersin. Men qanchalik naqd pulga ko'pchilik sotib olsa shunchalik xursand bo'laman aka. Hammani omadini berib, bundan-da yaxshi yangi mashinalar olib yinishlari tilakdoshim aka. Aka, keyin foiz qaysi kompaniya nima bilan ishlaysiz siz? Hozirgi kunda Capital Bank bilan ishlanilyapti. Faqatgina pasport evaziga yattita, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorlik guvohnomasi olinadi. Shu bo'yicha ishlanilyapti aka. Ochib, xudo xohlasa bir kunda bitqiz beryapmiz. Ma'lum bir sabablarga ko'ra ishlari bitmay qolib ketgan mijozlarimiz, yurtdoshlarimizga gastinisa xarajatlarini qoplab beryapmiz. Klientlarimiz shu yerda kelib, mana shu muzdagina salqin joylarda o'tiradi, chiroyli qilib mijoz uchun biz xizmat qilib, chiroyli qilib ishlarini bitqiz beryapmiz. Ya'ni ma'lum bir sabablarga ko'ra, qaysi robotchimiz kelgan paytda odam ko'p bo'lib qaralmay qolgan bo'lsa uzr so'raymiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib kelsa, yana ham xizmat qilamiz. Insonmiz, hammamiz har doim bir-birimizni tushunsak zo'r bo'ladi aka. Hammani omadini bersin aka. Sog' bo'lasiz aka. Rahmat.